Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli YouTube tomoshabinlari. Siz har doimgidek yana YouTube'dagi Sardorbek o'z kanalini tomosha qilmoqdasiz do'stlar. Bugun siz so'ragan kommentlarda, izohlarda ko'plab izohlarga sabab bo'lgan texnika narxlari bo'ladi do'stlar. Surxondaryo viloyatidan sotiladigan zil yuk mashinalarini narxlarini sizga tanishtirib o'tamiz. Bugungi sanamiz 4-noyabr haftaning chorshanba kuni. Shuni eslatib o'tmoqchimiz. Albatta o'sha eski videolarni ko'rib, o'sha sotilgan texnikalarning egalarini qo'ng'iroq qilib bezovta qilmasligingizni iltimos qilib qolamiz. Albatta videolarni sanasini har bir videoda bundan keyin aytib borishga harakat qilaman. Shuning siz ham shunga e'tibor qilib, yangi videolar, masalan, shu videoni ko'ryapsizmi? Qachon chiqarilganligi sanasiga e'tibor qiling va o'ylab ko'ringki, qancha vaqt bo'lgan bo'lsa chiqarilganiga, o'sha siz ko'rgan texnikalar sotilib ketgan bo'lishi mumkin. Shu narsani inobatga ol. Xo'p do'stlar, videoni ko'ramiz, laykni bosamiz. Surxondaryo viloyatidan sotiladigan zil yuk mashinalarini narxlarini tomosha qilamiz. Qani ketdik. Bir donagina laykni bosib, videorolikni boshlab oldik. Albatta, hamma layk bosib, bitta kommentariyani ayamagan do'stlarimizga alohida rahmatni aytib, birinchi sotiladigan zil bilan tanishtirib o'tsam. Ishlab chiqarilgan yili 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Surxondaryo viloyati Termiz shahrida sotiladi. Holatni o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Balonlarning holati yangidek turibdi. 90% yangidek desa bo'ladi. Hali bizga ancha xizmat qiladi ushbu texnika. Gaz ustunovkalari bo'lgan, o'zingiz ko'rib turibsiz. Texnikaga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Faqatgina olib haydash kerak, do'stlar. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 115 million so'm deb aytilmoqda. Albatta yana kam bor kelishtirsa bo'ladi. Realni oladigan xaridorlar uchun ekraningizda nomerlarni qoldiraman. Bemalol qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan zil ishlab chiqarilgan yili 1988-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika, hozirda Sho'rcho tumanida samosval. Holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Balonlarning holati yaxshi. Xo'p, motorda umuman ortiqcha xarajati yo'q deyilibdi, faqatgina olib haydash kerak ekan. Narxi egalari tomonidan 98 million so'm deb aytilmoqda ushbu texnika. Albatta yana kelishsa bo'ladi. Realni oladigan xaridor kerak, faqatgina narxini kelishtirsa bo'ladi. Realni oladigan klientlar bo'lsa, ekranda telefon raqamlarini qoldiramiz, qo'ng'iroq qilasiz, savdolashib bemalol sotib olishingiz mumkin. Marhamat. Davom etamiz do'stlar. Suv tashiydigan o'sha vodovoz so'raganlar uchun zil 130 yilda 1987-yil o'sha suv tashiydigan vodovoz qilib taxlab chiqilgan, hozirda Qumqo'rg'on tumanida. Holati sastayanasa texnikaga a'lo darajada, o'zingiz ko'rib turibsiz, hamma joyi ishlaydi. Remonti zo'r qilib qilingan, taxlab chiqilgan, faqatgina olib o'sha soqqani qilish kerak do'stlar. Xo'p, ushbu texnikani narxi egalar tomonidan 108 million so'm deb aytilmoqda. Albatta yana o'sha klient bo'lsa, yana narxidan kelishib albatta sotiladi. 108 million so'm kami bor. Realni oladigan xaridorlar uchun ekraningizda nomerlar bor. Qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Marhamat do'stlar. Davom etamiz do'stlar, bizni qo'llab-quvvatlash uchun bir donagina like tugmachasini bosishni unutmang. Albatta kommentariyada bitta fikr yozib qo'ysangiz, undan ham xursand bo'lamiz. Navbatdagi sotiladigan ajoyib texnika zil zirinovoz deyilibdi. Ishlab chiqarilgan yili 1978-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika, hozirda Angor tumanida. Xo'p, holati a'lo darajada, yurib turibdi, balonlarning holati o'rta hol, bizga hali lekin ancha xizmat qilib beradi. Texnikaning holatini o'zingiz ko'rib, sastayanasiga baho berishingiz mumkin. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 93 million so'm deb aytilmoqda. Albatta yana kami bor kelishtirib beriladi. Marhamat, realni oladigan xaridorlar bo'lsa, ekraningizda nomerlarni qoldiramiz. Bog'lanasiz, savdolashib sotib olasiz. Marhamat. Navbatdagi sotiladigan zil 345-02 MMZ markali texnika, yili 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan, hozirda Termiz shahrida samosval deyilibdi. Holati a'lo darajada, balonlarning holati yangidek, bizga hali ancha xizmat qilib beradi. Motorida umuman xarajati yo'q. Xullas, mashinada umuman xarajati yo'q deyilibdi. Ortiqcha pul rasxot qilmaysiz, faqatgina olib haydaysiz. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 120 million so'm deb aytilmoqda. Albatta yana realni oladigan klient bo'lsa, yana kelishtirsa bo'ladi. Marhamat, qiziqadiganlar bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz.
Qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Marhamat. Avatagi sotiladigan ajoyib texnika zil. Ishlab chiqarilgan yili 1975-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Ushbu texnika hozirda Angor tumanida samosval deyilibdi. Yaqindagina remont qilib, motorlari o'sha ko'rilib, korobkasi umuman atkaz qilmaydi. Xullas, motor korobkada xarajati yo'q. Yangidek xuddi faqatgina minish kerak do'stlar, olib minish kerak. Ushbu texnikaning narxi egalar tomonidan 125 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, realni oladigan xaridor bo'lsa yana kamroq o'tib beriladi. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda nomerlarni qoldiramiz. Bemalol qo'ng'iroq qilib savdolashib, ma'qul kelsa sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Davom etamiz do'stlar, navbatdagi sotiladigan zil o'sha kramp varianti. Zil avtokran. Yili 1991-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika. Angor tumanida ushbu texnika ham holati a'lo darajada bo'lib qoladi. Yangidek o'zingiz ko'rib turibsiz. Texnikani sostayanasi holati a'lo darajada, faqatgina olib o'sha ishlatish kerak. Ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 113 million so'm deb aytilmoqda. Albatta do'stlar, yana kami bor o'tib beriladi. Faqatgina realni oladigan xaridor kerak bizga. Xo'p, qiziqadiganlar uchun ekranda nomerlarni qoldiramiz. Marhamat, qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Navbatdagi sotiladigan ajoyib zil yili 1985-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika hozirda Surxondaryo viloyati Denov tumanida bortli avtomobil deyilibdi. Xo'p, kuzovida hech qayeri chirmagan, 15 tonnagacha yukni bemalol ola oladi deyilibdi. Xullas, texnikani holatiga o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Sostayanasi anchagina yaxshi, faqatgina olib haydab shunday sotib olish kerak. Narxi egalari tomonidan 124 million so'm deb aytilmoqda. Albatta, yana realni xaridor bo'lsa narxidan o'tib beriladi. Narxini kelishtirsa bo'ladi. Marhamat, qiziqadiganlar uchun ekranda nomerlarni qoldiramiz. Qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling. Davom etamiz do'stlar. Ajoyib o'sha xizmat taklif qilinyapti. Zil, gazelli guch, xullas, mana shunday texnikalarga kuzovni qo'ldan yasab berish xizmati taklif qilinmoqda Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanida. O'zingiz hozir mana namunalarni ko'rib turibsiz. Xuddi shunday kuzovni yangi qilib yoki eski bo'lsa remont qilib, xullas, ta'mirlatib yoki yangi yasatib olishingiz mumkin. Albatta, narxi kelishtirilgan holda. Marhamat, qiziqadiganlar uchun mana shu kimga mana shunday remont kerak bo'lsa, xizmat kerak bo'lsa, ekranda nomerlarga bog'laning, sizga ham mana shunday zakaz orqali qilib berishadi. Marhamat do'stlar. Navbatdagi sotiladigan ajoyib zil yili 1990-yilda ishlab chiqarilgan ekan ushbu texnika hozirda bu ham Angor tumanida samosval texnik holatda mashina juda ham yaxshi holatda albatta o'zingiz ko'rib turibsiz balolarni holati yangidek turibdi bizga hali ancha xizmat qilib beradi xullas mashinani ortiqcha pul rasxod qilmaysiz faqatgina olasiz minasiz ushbu texnikaning narxi egalari tomonidan 40 million so'm deb aytilmoqda albatta yana kam bor kelishtiriladi faqatgina realni oladigan xaridor kerak Xo'bullas do'stlar, qiziqadiganlar uchun ekranizdagi telefon raqamini qoldiramiz. Marhamat, qo'ng'iroq qiling, savdolashing, sotib oling.